мы знаем о что он был довольно долго премьер-министром. shavkat mirziyoyev anchadan beri bosh vazirlikda ishlab keldi rost zamonaviy o'zbekiston tarixida islom karimov hozirgi davlatchilikning muallifi sanaladi ammo bosh vazirlik ham eng yuqori lavozimlardan biri ekanini unutmasligimiz kerak u ham mamlakat ichki siyosatining mualliflaridandir karimovning o'limidan keyin biz o'zbekiston hukumatidagi boshqa liderlar guruhlar mirziyoyevning prezidentlik lavozimini egallashga rozi bo'lganiga guvoh bo'ldik albatta saylovlar o'tdi va aytish kerakki bu saylovlar ovropadagi saylov tushunchalariga va me'yorlariga mos kelmaydi saylovlarda bahsu munozaralar kechgani yo'q raqiblar esa ko'pchilikka notanish insonlar edi lekin saylov bo'ldi deylik bu harbiy to'ntarish yoki odamlarni yoppasiga qamash bilan qudratga erishish emas edi menimcha hukumat hech qursa qog'ozda saylov jarayoniga ruxsat bergani ham ahamiyatli voqelikdir ya'ni bu hech qursa umid bag'ishlaydi insonga ge. ya'ni kelajakda ham hukumat demokratiya mezonlarini hech bo'lmaganda nomiga tashqi jarayon o'laroq qabul qiladi degan umid albatta karimov o'limidan keyin qudrat senat rahbariga o'tishi kerak edi bu konstitutsiya qonunlaridan biri bunday bo'lmadi va bu katta minus deyish mumkin boshqa tomondan senat rahbari bir kun bo'lsa ham prezident vazifasini bajaruvchi bo'lib ishladi bu o'rinda ham qaysidir ma'noda protsedura saqlanib qoldi masalan keyin u ayni lavozimni rad etdi va hukumat ayni masalani hal qildi deyish mumkin

chetlashishga harakat qilishini ko'rishimiz mumkin bu hozir ham nisbatan ko'zga tashlanmoqda mana qo'shni turkmanistonni oling turkmanboshi o'lgandan keyin berdimuhammedov qudratga keldi va boshida o'zini turkmanboshining siyosatidan nisbatan uzoqlashtira boshladi internetga ruxsat berdi yana nimalardir qildi juda juziy bir o'zgarishlarga qo'l urdi o'shanda buni liberallashtirish qadamlari deb qabul qilganlar ham oz emas edi ammo oradan ko'p o'tmay biz turkmanistonda turkmanboshining rejimi saqlanib qolganiga guvoh bo'ldik o'zbekistonda ham shunday bo'lishi mumkin ya'ni avvalgi biroz o'zgarishlarga guvoh bo'lamiz keyin esa bu jarayon to'xtaydi va hukumat o'tmishdagi holiga qaytadi ikkinchi ssenariy esa mirziyoyevning karimov siyosatdan uzoqlashishi davom etadi liberallashtirish yo'li uzoqqa cho'ziladi va jiddiy o'zgarishlar bo'ladi bunga bir ikkita misollar keltirish mumkin masalan o'zbekistonning qo'shni qirg'iziston va tojikiston bilan munosabatlarini olaylik bular strategik o'zgarishlardir o'zbekiston rog'un gesi qurilishiga rozi bo'lishi bu tashqi siyosatdagi jiddiy o'zgarishdan darak beradi yoki mana mirziyoyev hokimlarni saylash kerak degan taklifni o'rtaga otdi albatta hokimlarni saylash jarayoni amerikadagiday bo'lmaydi shunda ham ayni jarayonga qo'l urishning o'zi juda bir jiddiy amaldir ammo inqilobiy bir o'zgarishlar bo'ladi deb o'ylamayman qaysidir ma'noda nazarboyev siyosatiga ko'chish ro'y berishi mumkin ya'ni avtoritarlik bir oz yumshashini kuzatishimiz mumkin одновременно как бы между этими двумя сценариями я бы, бы, вот, как мы должны смотреть что будет дальше как вы знаете, отношения с Россией были неровными. rossiya bilan munosabatlarga kelsak ular tarixda hech qachon silliq kechmagan bir yomon bo'lgan bir yaxshi bo'lgan menimcha mirziyoyev sal boshqacha yo'l tutadi rossiya bilan munosabatlar yaxshilanadi u hozirdanoq bunga ishoralar bera boshladi maskov ham bunga tayyor ammo men bu aloqalar juda ham yaxshilanadi va toshkent rossiya boshchiligidagi ittifoqlarga qo'shilishga yoki yana qayta qo'shilishga shoshadi deb o'ylamayman albatta xavfsizlik masalalari bor masalan afg'onistondagi voqealar yana bu munosabatlarga ta'sir qilishi mumkin lekin aytganimdek bu masalada ham bir tomonlama xulosa qilish oson emas o'tgan uch oy davomida o'zbekistonning qo'shnilari bilan munosabatlari yaxshilanganini aytdik mana tojikiston bilan aloqalar keskin yaxshi tomonga o'zgardi deyish mumkin tojikiston va toshkent o'rtasida havo parvozi aloqalarini tiklash viza tizimini yengillashtirish haqida gap so'zlar tobora balandroq yangray boshladi albatta eng muhimi rog'un gesini qurishga toshkentning rozi bo'lganini aytish mumkin qirg'iziston bilan ham munosabatlar iliyotganini kuzatishimiz mumkin yodingizda bo'lsa mustaqillikning ilk yillarida islom karimov turkiston umumiy uyimiz degan g'oya bilan chiqqan edi markaziy osiyo davlatlari orasida integratsiya masalasini ko'targan edi keyin bu g'oyadan voz kechdi yakka nishinlik yo'lini tanladi yangi hokimiyat esa buni o'zgartiradi deb o'ylamayman balki shu yaxshi aloqalar bilan toshkent ayni yo'ldagi harakatlarini to'xtatar balki chuqurroq integratsiyani taklif qilar chunki xavfsizlik masalasi bor ya'ni masalan qirg'iziston va tojikistondagi ehtimoliy beqarorlik o'zbekistonga ta'sir qilmay qo'ymaydi yana bir masala suv masalasi boshqa tomondan xalqaro masalalarda toshkent o'z mavqeini kuchaytirmoqchi bo'lsa tabiiyki yakka o'ziga qiyinroq bo'ladi butun mintaqa davlatlari nisbatan yaktil bo'lishsa toshkentning u yoki bu masala bo'yicha xalqaro minbarlarda ham ta'siri oshadi shuning uchun ham nazarimda masalan rossiya xitoy va aqshning o'zaro raqobati markazida qolish va ularning ta'sirini kamaytirish uchun ham avvalo mintaqada davlatlar orasida nisbatan uyg'unlik bo'lish kerak deylik bu qudratli davlatlarning ta'siriga har bir davlat alohida javob berishi mushkul bo'ladi не просто улучшение а это некий шаг к К, к, к согласованию каких-то интересов и позиций. И в международном поле, и, ну, и по каким-то другим проблемам. Uh -huh. Я э, не думаю, э, что для мигрантов ситуация серьезно может измениться. Потому что... Э... men o'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun rossiyada vaziyat jiddiy o'zgaradi deb o'ylamayman chunki maskovning migrantlarga munosabati ular kelayotgan davlat bilan aloqalariga juda ham bog'liq emas rossiyada migrantlarga munosabat ichki siyosat doirasida shakllangan masalan inqiroz payti qirg'iziston fuqarolarining rossiyaga kelishi kamaydi ammo qirg'iziston ovro osiyo ittifoqiga kirgandan keyin vaziyat bir qadar o'zgardi ularning ishlash huquqi olishlari yengillashdi ammo oradan ko'p o'tmay biz qirg'iziston fuqarolariga munosabat yana o'z holiga tushgan ularga nisbatan ham salbiy qarash yana kun tartibiga chiqqanini ko'rdik shuning uchun men o'zbekistonliklarga rossiyada yengil bo'ladi deb o'ylamayman ammo unutmaylik masalan qirg'izistonliklar patent to'lashmaydi oyiga to'rt ming rubl berishmaydi bu oddiy odamlar uchun yaxshi menimcha oz bo'lsa ham yaxshilik конечно даже маленькое улучшение оно все равно хорошо Ну, конечно, даже вот для, для граждан Кыргызстана отменили патент, они не платят 4000 тысячи в месяц, для них уже хорошо. Для людей это как бы любой маленький шаг хорошо. И в этом смысле, если договорятся, это будет хорошо. Но я не думаю, что это будут какие-то принципиальные изменения. <связывая> Но видите, как, как, совокупность таких негативных оценок, которая была uh, сразу после смерти каримова в отношении мирзиеева bilasizmi mirziyoyevga nisbatan karimov o'lgandan keyin juda ham munosabat salbiy edi ya'ni uni shafqatsiz diktatorlarga o'xshash deb atay boshlashdi hozir uch oy o'tib esa qanaqadir eyforiya boshlandi hatto ayrim muxolifat a'zolari ham qarang bu liberallashtirmoqda yaxshi ishlarni boshladi deyishmoqda men esa turfa prognozlardan o'zimni tiygan bo'lardim albatta men ham yaxshilik istayman mamlakat ochilsin deyman men bir yil avval o'zbekistonga boraman deb safar qildim meni deportatsiya qilishdi o'zim ham borishni istayman yana mana bir oylik viza berishadigan bo'lishibdi sayyohlarga bu juda yaxshi qadam qani ko'raylikchi чтобы им тоже был открыт путь, чтобы люди могли приезжать. Мы как бы все этого хотим. Ну а что получится, посмотрим.